yer sharining narxi qancha? Greg Laughlin ismli astrofizik olim yer sharining narxini hisoblaganini ma'lum qildi. Olim buning uchun maxsus formula kashf qilgan va u yordamida hisob-kitobni amalga oshirgan. Bunda yerimizning yoshini, kattaligini, havo haroratini va boshqa jihatlarini ham e'tiborga olgan. Xullas, sayyoramizning narxi 5 kvadrillion dollarga teng emish. Olim shuningdek solishtirish uchun boshqa sayyoralarni ham hisoblabdi. Bu borada yer qimmatligi bilan birinchi o'rinda turar ekan. Masalan, Mars sayyorasi olim nazdida atiga 15 ming dollarga baholangan. Ha, eng qimmat sayyorada yasharkanmiz. Professorning fikricha, bu formula yerimizning naqadar qiymatli ekanligini anglashimizga xizmat qilar ekan.